necha asrlarki xorazm hukmdorlarida qanchalab bosh vazirlar o'tishgan ularning aksarining nomlarini bilmaymiz ham islomxo'ja buyuk islohotchi edi butun faoliyatini o'zgarish va islohotlarga bag'ishlagan islomxo'janing o'limi kimga kerak bo'lib qoldi bu masalaga qaytmoq maxfiy tarzda taqidtan qilingan nahotki islomxo'janing o'limida ning bevosita qo'li bor degan taxmin to'g'ri bo'lsa это был не грабёж, а заказное убийство shunday o'ldirsangiz hamma ishini buzaman islomxo'jani obro'sini tugatigan fitna tarqatamiz mol mulklar musodara qilinib o'zlari saroydan chetlatilsinlar oha ovozingni yana bo'yo bosh ko'tardingmi hali jonvori vamirivni o'ldirmang qonimizning rayiga qarshi borganning holi o'limdir xo'jam hamma eshitsin o'z nafsi yo'lida xalqni talaganni va bu hunrezlikni qonning qarori deb bo'xton qilganning jazosi o'limdir <Gülüşmeler> men said ibrohimxo'ja o'g'li said islomxo'ja o'z mansabim va lavozimimni yuritish ustida allohdan qo'rqdim